Endi as-salat hayrun minan nevm bo'lmadi. Buni tarixi shunday. Hazrat Bilal azon aytib yurar ekanlar, o'zi ko'rardilar Rasululloh alayhi sallatu vasallam azondan chiqardilar. Ravzaga borganda shunda kecha aynan Alloh nasib qildi, men shu Ramazon ravzasida shuni ta'ammul qildim. Sizlar bilan azon dars o'tayotganimiz uchun ham ta'ammul qildim. Rasululloh alayhi sallatu vasallam avval borgan deb o'ylaganman. Unda ko'proq Qur'onni Rasululloh vahiy tushsa shu yerda turardilar. Keyin bitta vahiy tushgan, bitta bu o'qigan, bu yoqqa qarayman, ashabi suffani ko'raman, bitta ashabi suff o'qigan, imom Nofiylar bitta o'qigan, o'tirgan, imom Molik bitta o'tirgan. Borganingizda shuni o'ylang. Kechagisida aynan sizni azoningizning barakatidan bitga kelib Hazrati Bilal azon aytganlarda Rasululloh o'sha kuni bir erta tongda Rasululloh chiqishlari kechikdi. Kechikdi. Shunda Hazrat Bilal keldilarda nima dedilar? Eshikni yaqiniga kelib As-salatu khayrun minan nawm. Sekin nido qildi. Chunki Rasulullohni oldida ovoz ko'tarib bo'lmaydi. Rasulullohga tovush ko'tarib bo'lmaydi. Sekin eshiklarni yoniga kelib taqillatmadilar. Yo'q. Rasulullohga As-salatu khayrun minan nawm. Hazrat Bilal buni aytar ekanlar, Rasululloh chiqdilar, aytdilarki qanday yaxshi so'z siz aytgan so'z. Ij'alha fi azalik. Azoningizga shuni qiling. Bu endi Hazrati Biloldan bizga meros bo'ldi. Ko'rdingizmi, sahobalarini Alloh taolo har birini ikrom qilgan, har birini qalbiga bergan. Ularni qalbi shunday bir anqo, eng pok qalb ediki, Alloh taolo ularni mana bizga sahoba qildi. Rasulullohga sahoba qilib, bizga ulug'lar qilib, bizga ustozlar qildi.